Assalomu alaykum qizlar jonlar. Bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Nimaga desangiz 2 dollardan 3 dollargacha mana bunaqa shirin oyoqli bodiklarimizni skidkaga chiqardik qizlar jonlar. Mana bu oyoqli bodiklarimiz atigi 2.5 dollar. To'g'ri eshitdinglar qizlar jonlar. 2.5 dollar. Hammasi bir seriya seriyadan qolgan qizlar jonlar. Minimal zakaz 100 dollar. Har xil rasvetkalari bor. Tanlab olsangiz bo'ladi, faqat seriya. Minimal zakaz qizlar jonlar eslatib o'taman 100 dollar. Oyli yoshli narsalarimiz bor. Qizlar jonlar, assortiment juda ham ko'p. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like, podpiska qo'yish esingizdan chiqmasin. Bu video yanada tarqalishga yordam beradi. Xayr.